Saç to'kilish juda ham ko'pchilikni soch to'kilish muammosi bezovta qilyapti. Bugungi tema o'zi qizlarim bilan soch to'kilish to'g'risida tema o'tdi. Sochga soch uchun fillerlar, mezoterapiyalar qilinadi, plazma liftinglar qilinadi, xullas bir qancha lecheniyasi bor. Tak, bugun hozir mana ishlarni tugatdi. İş tugagandan keyin shogirdlarni vaqti o'zi. Pastanov ko'ruki, bugun qiladigan ish uzay nitsa, dars o'zi shogirdlar uchun nitsa qo'yiladi, to'yga lazer qilinadi va sochi oqarishiga, sochi to'kilishiga, sochi siriylashishiga yaxshi o'sishi uchun muolaja qilishyapti. Pastanov ko'ruki. O'rmayapti. Qizlarim, malajets, pozitivni qizlar. Xullas, praktik